Ты теперь запомни, у тебя теперь iPhone, ты теперь блатной, а кругом андроиды. Tun edi, chiroyli sukunat edi, osmon moviy edi, yulduzlar to'la. Ichimda bir ovoz nimadir dedi, yurakka solindi tanish g'ulg'ula. Yaqin kelaverdi ketsam-da yiroq, negadir meni do'st bilaverdilar. Qochishga rosa ham urindim, biroq dardlar yopirilib kelaverdilar. Dardlar og'ir bo'ldi, mag'rur ko'ksimdan hech zum bita olmas yara ochdilar. Rohat va sakinat to'lgan ko'zimdan abadan uyquni olib qochdilar. So'ngra oyog'imni siltab justidan suduray boshladilar haqiqat tomon. Добро пожаловать в 21 век, где телефоны беспроводные, машины без ключей, кухня без огня, еда без масла, одежда без рукавов, люди без пола, молодежь без работы, руководители без стыда, жены без страха, дети без уважения, младенцы без отцов, отношения без смысла, ночи без сна, чувства без сердца, а поведение без границ. Честно говоря, у меня нет слов. Все. Kibrlanib ketdim o'zimdan zotan yoki hayot meni mag'rur sanadi. Faxri yorliq olsam qishloqda dadam mahallani kezib faxrlanadi. Bo'lganim yaxshi edi, mehnatlarga shay, shaharda yurguncha bamisli erka. Dada, ko'proq nafim tegarmi deyay. Siz bilan loy kechsam yelkama yelka. Qanday farzand bo'ldim, bag'ringiz tilsam, ovqat yemaysiz u g'amimni